Tablagohim buzrukvarim siz motabar canım dada. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom abijon, yaxshisan o'g'lim? Yaxshi keldingmi? Shukr aka. Diyor yaxshimisan? Sizlar yaxshimisiz? Tinchlikmi? Dadajon, shuncha payt meni yemak yedirdingiz, kiyimak kiydirdingiz, o'qitdingiz, uylantirdingiz, pul topish o'rgatdingiz. Men bu narsalarga bir o'zim erishdim deya olmayman. Hamma sizning xizmatlaringizda da mehnatlaringiz bevasini ko'rik. O'g'lingizni arzimas sovg'a qabul qiling dada, sizni yaxshi ko'raman. Tabriklayman. Men ham. Sizga nima? Oh, xudojon. Hosilimni mevani qarab berganman. Nuriyda barakata tillar ma'lamiyapti. Gaplar adashib ketdi bolam. Hayajonlanganimda bolam umring uzoq bo'lsin. Topganingga baraka bersin o'g'lim. Bundan so'ng sovg'alarni olib beraman dada hali. Shuni o'z katta sovg'a menga bolam. Ila, diyor baraka toplar. Baraka top. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Anchadan qora mashina minamanni orzu qilyapdim. Olajon umring uzoq bo'lsin. Tanjani hisobs. Yaxsh farzanda bersin yana ketmagit. Alloh akbar. Umring uzoq bo'lsin. Ha bo'lama. Bunaqasini ko'rib o'tdim lekin. Dadajon. Baraka top. Mana. Mana mashaq bo'lish kerak farzand degani. O'rgangin diyor. Sen ham xudo xolisa otangga shunaqa chiroyli mashina sovg'a qiling, xo'pmi? Xudo xolisa. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bo'lmasa men ketdim. Ishlarim bor edi. Charchamanglar, xo'p, yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, deyar gaplashamiz. Siz yaxshi bo'laman dedi. Topganingiz baraka bersin. Unda yaxshi sovg'a olaveraman. Diyor qaqov ketyapman mashinamni. Ey! Sizning mashinangiz emas, dada, bu aristokratlar shovga qo'yilgan elektromobil ku. Ertaga start 130 mingdan 200 mingtagacha homiylarga jonli odam o'tkazib beradi. Ana homiylar ishi zo'rib ketdi. Mana bu nomerlarga murojaat qilsa bitta ikkita joy qolgan. Ertaga start patentchilardan bittasi yo mash elektrokarni yo Starhouse'da yutib oladi. Zo'r mashina. Mam kal nimani? Ha, bu yo'qolgan zapas kaltingiz bor-ku. O'shani yasatirib keldim, o'zim ishlab topdim, dada. Hali xudo xolosa bor-ku, bundan katta sovg'alar olib beraman sizga. Ey, aristokrating. Ya dada, nima baqiruvrasiz? Ertaga start deb turibman-ku. Shuna homiylarga kirib patentatsiya qilaman, bo'ldi, yutib olishim mumkin. Ey, ular haqqoni beradi-yu har doim. Homiylarga bir kunga joy qoldirib turibdi. Ertaga start. Ay, yutib olsam beraman shuni mashinani ham. Ah, orqam yem infarkt bo'ldi shekilli.